Assalomu alaykum hurmatli mijozlarimiz, yana yangi kelgan modelimizdan Luxmon brendli 116 modelimiz bo'ladi. Xo'p, bu modelimiz 7 talik hisoblanadi. Har bitta detalga alohida to'xtab o'tishga harakat qilamiz. Xo'p, tog'oramiz plastmassalar juda yaxshi. Misol uchun mana stol ustidan tushib ketsa ham jumjiga sinadigan oddiy plastmassa emas. Rezinkalar qalin, yaxshi, ittirib keturmaydi uncha-munchaga. Xo'p, bu yerda suvni ushlab turish uchun yaxshi suv ushlab turadi, suv oqib ketmaydi. Gradusligimiz bor. Graduslarni ko'rsatadi, suvga solib qo'yadigan bo'lsak. Xo'p, yig'ilishi ham kichkina bo'lib yig'iladi. Oyoqlarni yig'ib qo'yadigan bo'lsak, domlaga ayniqsa juda ham qulay. Xo'p, bundan keyin bolani o'tkazib qo'yib cho'miltirayotganda suvga tushib ketmasligi uchun, bemalol cho'milishi uchun bu rezinka suv o'tadi bu yerdan. Boshi ham yumshoqqina turadi. Mana tepalarigacha polniy rezinkadan qilingan. Buni ham tagini tushirib chiqazib yig'ib ishlatsa bo'ladi. Bundan tashqari, agar buni ishlatmasa, agar xohlasa, mana bunisini ishlatsa bo'ladi. Hop, buni yoniga taqib qo'yib, bemalol bolani yumshoqqina maza qilib cho'miltirsa bo'ladi. Suv ham juda ham ushlab turmaydi. Suv tez tushib ketadi. Yumshoqqina bolani boshiga qo'yishga ham, tagiga qo'yishga ham juda ham yaxshi. Xo'p, keyin bolaga cho'miltirayotganimizda suv quyib turish uchun cho'michimiz har bittasi yig'iladi. Chelagimiz. Keyin bu narsamiz bir xil hamma ham bilmas ekan. Bu narsani ovqatlanayotganda bo'yniga yiqiladigan deb o'ylashibdi ba'zilar. Tushuntirib o'tamiz. Bu narsa cho'miltirayotganingizda bolani peshonasiga taqib qo'yiladi. Tepasi mana rezinka bo'lib turgan joyi bolani peshonasi turadi. Nima uchun? Bolani agar boshidan suv quyayotganda ko'ziga suv tushmasligi uchun. Atrofi polniy rezinkadan qilingan, bolani boshiga botib ketmaydi, qattiq bo'lib qolmaydi. Suv ham o'tkazib yubormaydi o'shanda. Orqasidan mana ligirovkasini to'g'irlab, bolani boshini razmeriga qarab peshonasiga taqib qo'yiladi. Bolani ko'ziga suv kirmasligi uchun agar boshidan suv quyiladigan bo'lsa. Xo'p, yana buni modelimizning ichida o'zini kiriyadigan mashinasi bor. Zaryadkasi. O'zini bolani kiyimlari uchun, kichkina kiyimlarni yuvish uchun alohida kir mashina. Hop, to'pga tiqib qo'yiladi. Bu yerdan to'g'irlab kirlarni yuvsa bo'ladi.